Assalomu alaykum asxam yurtlar, vatandoshlar. Moskva, Toshkent, Toshkent, Moskva, Toshkent, Ufa, Toshkent Perm yo'nalishi bo'yicha mana navbatdagi reysiga avtobusimiz yo'lga chiqib ketyapti. Akalar, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, seshanba hamda juma kunlariga Primoy, Ufa, Perm, Orenburg shaharlariga kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol bexijolat ekrandagi raqamga telefon qilib bog'lanib kelib ketishingiz mumkin asxam. Hozir ko'rib turganlaringizdek, pasalka jarayonimiz boshlandi. Hamyurtlarimizni o'zlarining so'mkalarini yuklashyapti. Hozir inshaalloh ichki sharoitlarni ham ko'rsatamiz. Akalar, ko'rib turganlaringizdek avtobusimiz shart-sharoitlari, konditsioner, televizor, eng muhimi ishonch kamerasigacha bor. 24 soat davomida davlat nazorati ostida ketasizlar. Primoy reys avtobusimiz UzAvtotrans Abu Sahiy avtovokzaldan Primoy Ufaga, Permga, Orenburgga kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol bexijolat. Zaryadka uстановkalari ham bor. Telefon qilinglar, bog'laninglar, bemalol bexijolat.